bugungi video klinikadagi holatni yana yaqinroqdan his qilishingiz uchun ko'rsatib o'tamiz. Klinikada muntazam ravishda klimat kontrol bor, 24-22 gradusda havo. Ana endi sifatni nazorat qilish uchun bemorlarimizga 4 mahal ovqat tashkil qilganmiz restorandan olib kelib, buni ham sifatni nazorat qilamiz. Issiq bo'lib turibdi. Shunaqa ovqatni bemorlarimizga beramiz. Bemorlarimizga operatsiyadan keyingi reabilitatsiya uchun ham menyu maxsus tuzilgan va bularga malol kelmaydigan mazali zo'r ovqatlar. Va menimcha desertsiz ovqat emas, desertlarimiz ham Barmela. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Qanaqa klinikadagi sharoitlar? Kamchilik yo'qmi? Mana 10 balli sistema. Siz qanaqasiz? Mana hozirgina operatsiyadan chiqqan bemorimiz, ahvollari yaxshi, o'zlariga kelganlar. Yana azizcha uyquchan bo'lib turibdilar. Siz onlarimisiz? Qatdan bildingizlar? Bepul septoplastikamiz internetdan. Qalay, mamnunmisizlar? Mana qutulib oldilar. Siz qalaysiz? Qalay kayfiyat? Qutulib oldingizmi? Rinoplastika. Shu kelgan direktorma yana bir o'zim topib qanaqasiz? Kamchilik yo'qmi? Ha? Sog' bo'ling.